Neron aytyapti. Men qo'yib yuborish xohlayman. Bu hammaga hukmronlik qilish programmasini qo'yib yuborish xohlayman. Hamma erkin o'z qo'lida. Hech kim hech kim ustidan hukmron emas. Har bir alohida ruh, alohida o'zi uchun hukmron. O'zini tanasini hukmdor har biri. Bu aytyapti. Biz qo'yib yubormoqchi emasmiz. Bizaga mana shu hayot udoqmi? Bo'lgan va shu tanlovni qilganmiz, shu qarorimiz bilan o'lib ketganmiz, o'lsagar qo'yib yubormaymiz. Bu neyron hamma uchun yopmoqchi. Agar bu neyron kuchli bo'lsa, bu gen kuchli bo'lsa, mana bu to'rttadan ko'ra, bu gen yopa oladi. Gen kurashdan to'xtamasa, ya'ni gen ongini o'stirishdan, kengayishdan, shartsizlikka o'tishdan to'xtamasa, bu genlar chekinadi. Ya'ni o'tgan genlar, o'tgan neyronlar chekinadi. Bu neyron chekinganda buni qolib chiqadi. Ya'ni karma ishlamay qoladi. Bu neyronda harakat bormi? Bular qo'zg'alaveradi. O'zini ko'rsataveradi. Zaman shu programmamiz bor. Bu programma yashash kerak deb ko'rsataveradi. Sizni hayotingizga o'zini belgisini beraveradi. Va siz har safar bu savolga uchrayverasiz. Chunki sizni geningizda bor. Sizni DNKingizda bu savol mavjud. Yopilmagan holatda. Yoki siz ishlaysiz, ustingizda yaxshilab savolni yopasiz hamma uchun. Yoki siz bularga o'xshab 6-chi gen bo'lib qo'shilasiz. Mana shu narsa. Ongingizni kengaytirish bo'yicha juda ham kuchli ishlasangiz, obязательно karmani yopasiz. Ong kengaytirish ezoterikaga kirgan har bir inson karmani ancha muncha darajada yopib olgan insonlar hisoblanadi. Xavotir bo'lmang. Siz bemalol vaziyatlarni yechish yo'lidasiz, ongni kengligi yo'lidasiz. Так, shu joygacha savollar bormi? Yana kommentariy yoqtim, bemalol bersangiz bo'ladi.